shunday holat yuzasidan Toshkent viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Joriy yilning 1-oktyabr kuni ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'lgan transport vositasi Toshkent viloyati Toshkent tumanining Abdurahmon ko'chasida yashovchi haydovchi tomonidan yo'l harakati xavfsizligi qidiruv xodimlari tomonidan aniqlandi. Va ushbu transport vositasi yo'l harakati qoidasini bir necha bandlarini buzganlikda aniqlanib, transport vositasi vaqtinchalik jarima maydonchasiga qo'yildi. Yangi avtomobil tergovchi harakat davomida qoidabuzarlik Driftlarni xush ko'ruvchi yoshlarga kuni kecha Namangan viloyatida sodir bo'lgan holatdan xulosa chiqarishlarini so'raymiz.